Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bekobod shahar kiyim bozorida biz hozir sport do'konga kelib qoldik. Bir narxlari ham chiroyli kanaliga bir video обзор qilaylik dedik. Murojaat uchun mana shu raqamlarga telefon qilaverasizlar. Qani, ichkariga kiramiz. Farzandlaringiz uchun misol uchun, mana sport formalari qancha mana shular? Ползамок lar 280 mingdan boshlangan, har xili bor. 280 mingdan boshlanadi shular. Ha, bular trikolar. Sifat qayerniki? Bular Xitoydan keladi. Xitoydan keladi. Toza, materiali yaxshi. Toplar qanchadan qanchagacha boshlanadi? 45 mingdan 280 ming quymalargacha. 45 mingdan 280 minggacha. Keyin krossovkalar qancha? Nima, butsilar? Razmeriga qarab 180 mingdan boshlangan. 180. 450 minggacha. 180 mingdan 450 minggacha mana shular. Farzandlaringizga va o'zlaringizga kelib xarid qilib ketsalaringiz bo'ladi. Telefon raqamlari boshida ko'rsatdim. Mana, hamma narsa bor ekan. Kelib bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Rahmat, salomat bo'linglar.